Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, bitta ajoyib hazil kelib qoldi. Bir restoranga deng, oila kirib ketdi-da, oilaviy o'tiramiz deb kelishibdi-da, uchta bolasi bilan kirib ketdi. Ofitsiant ham kulib chiroyli bo'lib kutib o'tdi-da. Assalomu alaykum, akalar, xush kelibsizlar. Mana bugun bizning restoranimizda katta aksiya, shu aksiyaga to'g'ri kelib qoldinglar, ya'ni restoranga kelgan yosh bolalarni hammasiga tekinga ovqat zakaz bersanglar bo'ladi, bemalol. Bemalol bersanglar mumkin. Ali akaxon. Yo'q, rostami? Yomon zo'r kelib qolmasin. Qani menyuni berchi deb turibdi, mana menyuga qarab turib. Ha. Demak, biz bilan onasiga bizni sal qornimiz to'qroq. Shuning uchun bizga 1 litr bezga suv. Suv. Oddiy suv bo'lsa ham bo'laveradi. Xo'p. Endi bizni bolalarimiz juda ham nozik, tabli bolalar. Shuning uchun bular dietistik ovqatlarni yaxshi ko'radi. Mana katta o'g'limiz bu sup frikadelkani juda yaxshi ko'radi. Shundan bitta olib kelsangiz. Demak, o'rtanchamiz tovli ovqatlarni rosa jinnisi. Shunaqa yaxshi ko'radi. Tovuq ovqat desa o'zini tomdan tashlaydi. Bunga kurinniy sup lapsha degani bor ekan. Ana o'shani olib kelsangiz. Endi kenjatoyimiz juda ham tabi nozik. Bu Yevropa ovqatlarini yaxshi ko'radi. Shuning uchun mana bu yerda fransuzki sup pyure smetana degani bor ekan. Ana o'shandan olib kelsangiz. Endi baribir bundan keyin ikkinchi ovqatlarni olib kelasiz, to'g'rimi desa, ofitsiant bundoq qarab. Ikkinchi ovqatlar? Ha desa, bo'ldi. Demak, ikkinchi ovqatlar katta o'g'limiz go'sht jinsisi bo'lib qolgan. Shuning uchun mayasso folge sousom tiramisu degani bor ekan. Ana o'shandan olib keling. O'zi ham qancha 300 gram go'sht bor ekan ichida. Go'sht yaxshi ko'radi bu. Endi ikkinchimiz men sizga oldin aytib o'tganimdek tovuq ovqat yaxshi ko'radi. Shuning uchun mana ikkinchiga tabakaylar bor ekan. Shu tabakadan bir yarim kilo olib kelsangiz. Endi kenjamiz yevropaiyskiy ovqatlar jinsi dedim-ku. Shuning uchun kenjatoyimizga tak mayasso kislosladkim sousom kishyu qolganini o'qiy olmadim. Kishyu s baraniniy lyashkay degani bor ekan. Ana o'shandan olib keling. Endi bular baribir ovqatlardan keyin albatta desert yeydi, to'g'rimi desa? Ofitsiant. Desert deysizmi? Ha, desert ham bor. Desert bo'lsa mana qarang, mana bu yerda yozib qo'yilgan ekan. Katta o'g'limizga Napoleon fransuzki o mana mana shu ham zo'r desert, shundoq olib keling. Так, ikkinchisiga mayli, mana bu yerda medovik degan pirojniylar bor ekan, shundan olib keling. Endi uchinchimiz tabi juda nozik, bu pirojniylarda ham shirinlik ham ko'p yoqtirmaydi, shuning uchun bunga fruktovoy assorti olib keling. Yana keyin bilasizmi, shu ikkisi shu qiyma shashligingizdan ham olib kelsangiz. Endi navodo bilib bo'lmaydi, bolalarni ishtahasi ochilib ketsa, navodo to'ymay qolsa yig'larishadi endi buni. Ichimliklarni endi o'zingiz bilasiz, sok, umuman bezga nima xohlasangiz shuni olib kelavering desa ofitsiant bilan qara turib. Okay. Bu bolalaringiz yosh ekan, eng kattasi 5 yosh, keyingisi 3 yosh, uchinchisi 1 yosh ekan. Shuncha narsa bu ko'plik qilmasmikin bularga? Oshqozoniga zo'rlik qilmasmikin? Hali akaxon, uka, nimasidan cho'chiysiz? Juda bo'lmasa mana biz qarashib yuboramiz, nima qilibdi? Begona emasmiz-ku, ota-onasimiz. Bemalol siz olib kelavering, qolganidan xavotir olmang. Deyamish. Qarang-a. Tekin bo'lsa lommi yutadi deganlari shumikin balki-a? Siz nima deb o'ylaysiz?